Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzuyimiz O'zbekiston Respublikasida davlat boshqaruv tuzilmalarining shakllanishi deb nomlanadi. Ushbu mavzuyimizni ochib berishda 3ta reja bo'yicha to'xtalib o'tamiz. Birinchi rejamiz O'zbekiston Respublikasida prezidentlik lavozimining joriy etilishi. Ikkinchi rejamizda esa davlat boshqaruv organlarining bo'linish prinsipi haqida ma'lumotlarni o'rganamiz. Uchinchi rejamizda O'zbekiston Respublikasida siyosiy partiyalar faoliyatining shakllanishi bo'yicha to'xtalib o'tamiz. Bizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi 1991 yil 31 avgust sanasida mustaqillikni qo'lga kiritdi. Aynan mana shu mustaqillik qo'lga kiritilgan kunlardan boshlab O'zbekistonda demokratik prinsiplarni ilgari surish, demak, amaliyoti joriy qilina boshlandi. O'zbekistonda ilk bora prezidentlik lavozimi 1990 yil 24 mart sanasidan boshlab amaliyotga joriy qilina boshlandiki, qaysi ma'noda prezidentlik instituti joriy qilinishi boshlandi. Dastlabki demak prezidentlik lavozimining joriy etilishidan boshlab toshkunga qadar O'zbekistonda demokratiyaning ustuvor qadriyat sifatida o'rnatilganligini ko'rishimiz mumkin. O'zbekistonda demak mana shu prezidentlik lavozimining joriy etilishi bo'yicha demak ma'lumotlarimizni o'rganishni boshlaymiz. Qaysi ma'noda prezident shaxsi, uning vakolatlari yoki bo'lmasam qaysi ma'noda shu prezident shaxsiga qo'yiladigan talablar, kim prezident bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam mana shu prezident amalga oshirish lozim bo'lgan vakolatlar doirasida konstitutsion huquqlarni ham o'rganib chiqishimiz mumkin bo'ladi. Konstitutsiyamizning 90 moddasi hamda tegishli moddalarda aynan prezident shaxsiga qo'yiladigan hamda kim prezident bo'lishi mumkinligi haqida ma'lumotlar keltirib o'tiladi. O'zbekiston Respublikasida quyidagi tartibga muvofiq 4ta asosiy belgi belgilab berilgan, ya'ni prezident bo'lishi mumkin bo'lgan shaxs quyidagi 4ta demak asosiy kategoriyalarga javob berishi kerak. Ya'ni 35 yoshdan kichik bo'lmasligi, davlat tilini mukammal bilishi yoki bo'lmasam 10 yil saylovga qadar shu hududda yashagan bo'lishligi qoida sifatida kiritiladi va bundan tashqari O'zbekiston Respublikasining fuqarosi bo'lishligi ham qoida sifatida belgilab berilgan. Ana endi mamlakatimiz tarixida prezidentlik lavozimini qo'lga kiritgan va vakolat doirasida kimlar prezident bo'lishi mumkinligi bo'yicha to'xtalib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasining demak hali mustaqillikni qo'lga kiritmasdan demak 1990 yilda prezidentlik lavozimi joriy etilishi bu O'zbekiston SSR deb nomlangan davlatda birinchi prezidentlik lavozimi joriy etilyapti va mustaqil ya'ni O'zbekiston Respublikasi 91 yilda mustaqillikni qo'lga kiritgan kundan boshlab prezidentlik lavozimiga saylovlar 1991 yil 29 dekabr sanasida amalga oshirilgan va bu prezidentlikni demak amalga oshirishda amaldagi va normativ hujjatlarga muvofiq birinchi prezidentimiz Islom Karimovning faoliyatlariga to'xtalib o'tishimiz maqsadga muvofiq bo'lib hisoblanadi. Prezident, demak, bir paytning o'zida vakolatni qo'lga kiritgandan so'ng qaysi ma'noda tadbirkorlik faoliyati va boshqa haq to'lanadigan ishlar bilan shug'ullanishga cheklovlar mavjud. Bundan tashqari prezident qaysi ma'noda o'z faoliyati yo'nalishida 25ta vakolat belgilab berilgan, ya'ni bu konstitutsiyamizning 90 moddasida qoida sifatida kiritib qo'yilgan va bu demak vakolatlar O'zbekiston Respublikasi fuqarolari huquq va erkinliklarining kafolatlarini demak ta'minlovchisi va barcha davlat organlari, muassasalari yoki bo'lmasam tashkilotlar o'rtasidagi o'zaro aloqadorlikni ta'minlovchi tuzilmalar bo'lib hisoblanadi. Ana endi mana shu demak davlat rahbari demak vakolatlarni qo'lga kiritilishi, ya'ni inauguratsiya so'ziga to'xtalib o'tamiz. Ya'ni inauguratsiya deyilganda aynan davlat rahbari lavozimga kirishishdan oldin, ya'ni saylov yakunlariga ko'ra nomzod demak munosib deb topiladigan bo'lsa va saylovchilar tomonidan ko'pchilik ovoz berilgan taqdirda ayni mana shu shaxs qaysi ma'noda davlat rahbarligini qo'lga kiritadi va bu rahbarlikni qo'lga kiritish jarayoni qasamyod orqali, ya'ni bu ilmiy terminda aytilishicha demak inauguratsiyani qabul qiladi. Inauguratsiyani demak qabul qilish jarayoni jamoatchilik vakillari, davlat boshqaruv organlari va faol fuqarolar tomonidan yig'ilgan demak yig'ilish jarayonida qasamyod qabul qilinadi. Qasamyodning qaysidir ma'noda mazmuni shu O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi va qonunlari va shu asosda qabul qilingan barcha demak normativ hujjatlarning demak ijro etilishi va ularning demak birgalikda faoliyat yuritilishini ta'minlovchi sifatida o'z mazmun kasb etadigan demak fikrlar aytiladi va albatta quyidagi tartib bo'yicha bu demak amaliyot joriy qilinadi. Bu tartib qoida demak O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi va Islom dini muqaddas kitob hisoblangan Qur'oni Karim demak stol ustiga qo'yilgan holatda bu qasamyod jarayoni qabul qilinadi. O'zbekistonda demak prezidentlik lavozimi quyidagicha yana demak faoliyatlarni amalga oshirishini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni prezident so'zining o'zi demak ma'nosiga to'xtalib o'tamiz. Qaysi ma'noda prezident so'zining ma'nosi
Latinchadan olingan bo'lib, oldinda o'tiruvchi degan ma'noni bildiradi. Mamlakatimiz tarixida, ya'ni mustaqillik, ya'ni 1991 yildan to hozirgi kunga qadar mamlakatimiz tarixida 3 nafar davlat rahbari faoliyat yuritganligini ko'rishimiz mumkin. Bizga demak ajablanarli tuyulishi mumkin. Qaysi mavzuda 2 ta prezidentni bilamiz. Bugungi kunda ya'ni birinchi prezidentimiz Islom Karimov va hozirgi amaldagi prezident Shavkat Mirziyoyevni va bundan tashqari o'rtada demak faoliyat yo'nalishida belgilab qo'yilgan tartibga muvofiq konstitutsion huquq, ya'ni davlat rahbari o'z faoliyatini bajara olmay qolgan taqdirda yoki bo'lmasam shu faoliyatni bajarishga moni qiladigan boshqa bir talablar bo'lgan taqdirda davlat rahbarini vaqtinchalik bajarish vazifasini senat raisiga topshirish amaliyoti ham ko'zda tutilgan. Va mana shu narsa tariximizda amaliyotda kuzatildiki, ya'ni birinchi prezidentimiz Islom Karimov demak funksional vazifasini bajara olmay qolishi, ya'ni vafot etish munosabati bilan O'zbekistonda senat raisi o'sha paytda demak O'zbekistonda Nigmatilla Yo'ldoshov degan demak inson davlatni 6 kun mobaynida davlatni boshqarganligini ko'rishimiz mumkin. Bu qaysi mavzuda prezidentlik saylovini qayta o'tkazgunga qadar vaqt oralig'ida amalga oshiriladi. Prezident demak qaysi mavzuda barcha davlat organlari, jamoat tashkilotlari, muassasalar yoki bo'lmasam tashkilotlarning birgalikda faoliyat yuritishi va ularning qasmoda birgalikda faoliyatini ta'minlovchi bir tuzilma sifatida hayotimizda demak kirib kelgan demak lavozimlardan biri bo'lib hisoblanadi. Prezident va mana shu demak qasmoda faoliyati demak davomida 5 yil muddatga saylanadi va bu saylov natijalariga ko'ra demak munosib deb topilgan inson vakolat muddatini bir muddatga 2 martadan ortiq demak vakolatni qo'lga kiritishi demak cheklab qo'yilgan. Ya'ni bu qaysi ma'noda shu tushunchani izohlaydigan bo'lsak, davlat rahbari bir muddatga 2 martadan ortiq lavozimga demak saylanishi yoki bo'lmasam o'zining nomzodini qo'yishi mumkin emas degan qoida keltirilgan. Bu esa bugungi kunda o'z tasdig'ini topib bormoqda va bu amaliyot jamiyatimiz va davlatimiz hayotidagi muhim demak holatlar sifatida e'tirof etib borilmoqda. Umumiy ma'noda mana shu rejamizni ochib berishda quyidagi shu tushunchalarni demak ta'riflab o'tdik. Qaysi ma'noda prezident tushunchasi, prezident lavozimining kirib kelishi va O'zbekistonda kimlar prezident bo'lganligi. 1991 yil 29-dekabrda ilk marotaba O'zbekistonda prezidentlik lavozimi joriy etilyapti va bundan buyog'iga demak davlat rahbarligi faoliyati demak belgilangan tartib-qoidalar va amaliyotlar bo'yicha amalga oshirilib kelinmoqda. Prezidentning shaxsi daxlsiz va qasmoda u faoliyat yo'nalishlarini demak qonun doirasida O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi va boshqa demak tegishli hujjatlar asosida belgilaganligini ko'rishimiz mumkin. Ikkinchi rejamiz bo'yicha, ya'ni O'zbekiston Respublikasida davlat boshqaruvi organlarining bo'linish prinsipi bo'yicha to'xtalib o'tamiz. Aynan mana shu davlat boshqaruvi organlarining bo'linishi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining 11-moddasida belgilangan tartibda qoidalar keltirilgan. Ya'ni O'zbekistonda davlat hokimiyati boshqaruv organlari bo'linish prinsipiga ega. Bu bo'linish davlatning qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi va sud hokimiyatlariga bo'linishini ko'rishimiz mumkin. Aynan shu 3 ta davlat hokimiyati qaysir ma'noda birgalikda faoliyatni amalga oshiradi va chiqarilayotgan normativ hujjatlar, qabul qilinayotgan barcha demak qonunlar, kodeks yoki masalan prezident farmonlari va hokazo demak tartibdagi hujjatlarni bajarilishi va birgalikda faoliyatini amaliyotda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Aynan O'zbekistonda Oliy Majlis bu oliy vakillik organi hisoblanadi. Ya'ni vakillik organ deyilishiga sabab bu demak fuqarolar tomonidan teng, yashirin va to'g'ridan-to'g'ri demak ovoz berish yo'li bilan saylov natijasiga ko'ra ajratib olinadi. Demak Oliy Majlisni 2 qismga ajratishimiz mumkin bo'ladi. Bu demak Oliy Majlisning yuqori palatasi, ya'ni bu senatorlar, quyi palatasi esa qonun chiqaruvchi palata hisoblanadi. Ularda faoliyat yuritayotgan shaxslar, senat faoliyatida senatorlar faoliyatini, qonunchilik palatasida esa deputatlar faoliyatini ko'rishimiz mumkin. Qonunchilik palatasida deputatlar soni 150 nafarni, senatda esa 100 nafar senatorlar faoliyat yuritishini ko'rishimiz mumkin. Har ikkala tuzilma ham birgalikda faoliyatni amalga oshiradi va muvofiqlikda qonunlar qabul qilishini ko'rishimiz mumkin. Aynan mana shu qonunlar qabul qilinadi va qasmoda prezidentga taqdim etilib, tasdiqlangandan so'ng u demak ijro hokimiyati Vazirlar Mahkamasiga yo'naltirib yuboriladi. Qonunchilik palatasi deputatlarining demak shakllanish, ya'ni 150 nafar insonning kelib chiqishi qayerdan qanday demak holatda kelib chiqqanligini biz demak tahlil qilib o'tishimiz kerak. Qasmoda bu qonunchilik palatasidagi 150 nafar deputat hududiy okruglar, saylov uchastkalari va
ma'muriy hududiy birliklar tushunchalari ishlatiladi. Bu tushunchalarning o'zaro demak lug'aviy ma'nolariga to'xtalib o'tishimiz mumkin. Ya'ni O'zbekistonda ma'muriy hududiy birliklar 14 tani tashkil qiladi. Bu ma'muriy hududiy birliklar davlatning demak Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahri va 12 ta viloyatdan iborat ekanligini ko'rishimiz mumkin. Ayni mana shu hududlardan demak siyosiy partiyalar o'zlarining nomzodlarini ko'rsatadi va nomzodlar o'zining saylovoldi dasturlariga muvofiq fuqarolar tomonidan saylov ko'rinishida demak ular ajralib chiqadi. Ana endi o'sha ajralib chiqayotgan har bitta deputat o'zining demak saylovoldi dasturiga muvofiq qaysi ma'noda o'zining saylovchilarining manfaatlari uchun qonunlar qabul qilishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ayni qabul qilinayotgan qonunlar jamiyat va davlat hayoti, fuqarolar, ularning huquqlari, erkinliklari va qaysi ma'noda ularning faoliyatlar yo'nalishlarini o'zida aks ettirgan bo'lishligi lozim. Senatorlarning faoliyati esa ularning kelib chiqishi va faoliyat yo'nalishlari ma'muriy hududiy birliklardan teng ravishda 6 nafardan, demak, senat a'zolari belgilangan tartibda saylov natijasi ko'ra ajratib olinadi. Bu saylovda fuqarolar ishtirok etmaydi, balki hududiy xalq deputatlari kengashlari faoliyatida ular tomonidan demak saylov tashkil qilinadi va saylovdan ajralib chiqqan 6 nafardan iborat bo'lgan senatorlar birgalikda faoliyatni amalga oshiradi. Umumiy ma'noda 14 ta hudud ekanligini inobatga oladigan bo'lsak, 84 nafar demak senat a'zolari ajratib olinadi, ya'ni saylov natijasi ko'ra va 16 nafarini prezident o'zining demak vakolat doirasidan kelib chiqqan holatda boya birinchi demak rejamizda ta'kidlab o'tgandik, prezident Konstitutsiyamizning 93 moddasiga muvofiq 25 ta vakolatni qo'lga kiritgan va bu 25 ta vakolatini demak tegishli vakolat doirasidan kelib chiqib 16 nafar senat demak a'zolarini tayinlash vakolatiga ham ega. Bu tayinlanayotgan senat a'zolari qaysi modda jamiyat va davlat hayotidagi eng muhim mavqega ega bo'lgan insonlar, fan, ta'lim, sport, madaniyat yoki bo'lmasam jamiyatning barcha demak sohalarida o'rnak yoki bo'lmasam faol bo'lgan demak qatlam a'zolaridan iborat bo'lgan shaxslarni 16 nafarini prezident tayinlab beradi va umumiy ma'noda 100 nafar senator senat raisi bilan birgalikda demak qonunchilik palatasi bilan demak faoliyatni amalga oshiradi va qonunlar qabul qilinishida ishtirok etishini ko'rishimiz mumkin. Umumiy ma'noda endi ikkita tuzilmaning funksional vazifasi, vakolat doiralari va ularni raqamlar ko'rinishida aytib o'tishimiz mumkin. Qonunchilik palatasining demak faoliyatini belgilangan tartibda amalga oshirishda spiker mas'ul hisoblanadi, ya'ni qonunchilik palatasining boshlig'i spiker, senatning boshlig'i esa senat raisi hisoblanadi. Ularning vakolatlari qonunchilik palatasida demak 5 ta demak vakolat berilgan. Bu konstitutsiyamizda ham belgilangan tartibda amalga oshiriladi. Senatda esa 14 ta vakolat bor ekanligini ko'rishimiz mumkin. Ular qonun doirasida, ya'ni belgilangan tartibda 1 yilda 3 martadan kam yig'ilish o'tkazishligi taqiqlab qo'yilgan, ya'ni qaysi modda 3 martadan ko'proq yig'ilishlarni tashkil qilish kerak. Nima uchunki bu jamiyat va davlat hayotidagi muhim masalalarni muhokama qilish va qonun loyihalarini demak tayyorlash vazifasini bajarish lozim. Ana endi ikkalasi birgalikda yig'ilganda yoki masalan birgalikda faoliyatni amalga oshirayotgan jarayonda 21 ta vakolatni qo'lga kiritadi. Bu vakolatlar tegishli tartibda umumiy mazmundagi xususiyatlarni kasb etadiki, qaysi ma'noda konstitutsiyamizning tegishli moddalarining demak vakolat doirasida belgilanganligi va ularga asosiy masala qonun tashabbuskorlik huquqi berilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Umumiy ma'noda shu Oliy Majlisning funksional vazifasi bizda demak tushuncha hosil bo'lishi kerakki, O'zbekistonda oliy vakillik organi hisoblanadi va bu vakillik organi davlatda qonun chiqarish vakolatiga ega. Va qonun chiqarish vakolatidan kelib chiqib, bir paytning o'zida iyerarxik tizim yoki masalan tiyilib turish prinsiplari tushunchalar bilan ham izohlanadi. Endi tiyilib turish prinsipi deganimizda nimani nazarda tutyapmiz? Qaysi modda davlat hokimiyati O'zbekistonda bo'lingan, ya'ni bo'linish prinsipiga ega ekanligini konstitutsiyamizning 11 moddasi orqali ko'rib o'tdik. Aynan mana shu bo'linish prinsipidan demak xulosa qilishimiz kerakki, davlatda faoliyat yuritadi prezident, Oliy Majlis, Vazirlar Mahkamasi va sud hokimiyati organlari. Ayni mana shu demak davlat hokimiyati organlari prezident shaxsini, Vazirlar Mahkamasini, sud hokimiyati mustaqilligini saqlagan holatda o'z vakolat doirasida amalga oshirishligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi tuzilmamiz bu ijro etuvchi hokimiyat hisoblanadi. Qaysi ma'noda birinchi tuzilmamiz, ya'ni Oliy Majlis tomonidan chiqarilgan qonunni prezident tomonidan tasdiqlangandan so'ng uni demak faoliyat amalga oshirilishi kerak va qaysi ma'noda faoliyatni amalga oshirishda ijro organlari muhim ahamiyat kasb etadi.
Ve bugün kunda icra hokimiyati demek asosiy tushuncha Vazirlar Mahkamasi haqida ma'lumotlar keltiriladi. Vazirlar Mahkamasi O'zbekiston mustaqillikni qo'lga kiritgan kundan boshlab demek icra hokimiyati sifatida maydonga chiqdi. Bu ise demokratiyaning qaysi ma'noda muhim xususiyatlardan biri ekanligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demokratik prinsiplarga asoslangan holatda icra hokimiyati quyidagi tushunchalar bilan izohlanadi. Ya'ni Vazirlar Mahkamasining tarkibi quyidagi demak xususiyatlarni o'zida kasb etadi. Vazirlar Mahkamasida vazirliklar, qo'mitalar, agentliklar, uyushmalar, konsern, hokimliklardan iborat bo'ladi. Hokimliklarning o'zi ham qaysi ma'noda viloyat, tuman, shahar hokimliklariga bo'linishligini ko'rishimiz mumkin. Ana endi chiqarilayotgan prezident tomonidan farmonlar, qarorlar, farmoyishlar, Oliy Majlis tomonidan chiqarilayotgan qonunlar va prezident qarorlarining barchasini bajarilishini ta'minlovchi tuzilma bu Vazirlar Mahkamasi hisoblanadi. Ma'muriy islohotlar to'g'risidagi prezident farmoniga muvofiq davlatimizda 2023 yildan boshlab Vazirlar Mahkamasi tizimi, ya'ni ijro hokimiyati demak tarmoqlari bir qator o'zgarishlar yoki masalan qisqarishlarga sabab bo'ldi. Nima uchunki bu narsa vakolatlarning taqsimlanishi va bo'linish prinsipidagi xususiyatlardan kelib chiqib, tegishli davlat idoralari organlarining vakolatlari demak qisqartilganligi yoki masalan ayrimlarga ko'proq vakolatlar berilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xususan shularning bittasiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bugungi kunda avval bor edi, bugungi kunda vazirliklarning soni qisqartirildi va qisqargan vazirlik bir-birining faoliyatini muvofiqlikda amalga oshirishligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, maktabgacha ta'lim vazirligi va xalq ta'lim vazirligi tushunchalari alohida tuzilma sifatida faoliyat yuritar edi va bu tuzilmalar bugungi kunda 2023 yil 1 yanvar holatidan boshlab birlashtirib yuborildi va maktabgacha va maktab ta'lim vazirligi faoliyat sifatida maydonga chiqdi. Ana shu yuqorida sanayotgan barcha vazirliklarimiz, agentliklar, uyushmalar, konsern, qo'mitalar yoki masalan boshqa demak davlat tuzilmalarining faoliyati qaysir ma'noda yuqorida sanab o'tgan prezidentimiz tomonidan chiqarilayotgan farmon, qaror, farmoyish yoki masalan Oliy Majlis tomonidan qabul qilinayotgan qonunlarni ijro qilib berish vazifasini bajaradi. Uchinchi davlat hokimiyati organimiz bu O'zbekiston Respublikasida nazorat qiluvchi funksiyani bajaradigan sudlar hisoblanadi. Bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida sudlar quyidagi demak yo'nalishlarda o'z faoliyatini bajarishligini ko'rishimiz mumkin. Bu yo'nalishlar O'zbekistonda demak quyidagicha amalga oshiriladi. Oliy sud, konstitutsiyaviy sud, tarmoq sudlari bor. Bular tarmoq sudlarining o'zining nomlanishidan kelib chiqib, funksional vazifalarini bajarishligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu tarmoq sudlariga quyidagilar kiradi: fuqarolik sudi, jinoyat sudi, iqtisodiy sud, ma'muriy sud va harbiy sud faoliyatlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Har bir demak hududimizda, ya'ni ma'muriy hududiy birliklarda ushbu demak sud organlari faoliyatlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni qasmoda ijro hokimiyati tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar yoki masalan amalga oshirilmay qolgan demak holatlar yoki masalan bajarish lozim bo'lgan qonunlar bajarilmagan taqdirda sud faoliyatini demak hukm o'qish holatlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu qaysi ma'noda belgilangan tartibda kodeks va javobgarlik masalasidagi barcha qonun doiralarida belgilangan tartibda amalga oshirishligini ko'rishimiz mumkin. Ana endi mana shu sud organlarining faoliyati mustaqil hisoblanadi. Hech qaysi bir davlat organlariga demak hisobdor emas va qaysi ma'noda ularning faoliyati mustaqil ekanligini ko'rishimiz mumkin. Va belgilangan tartibda O'zbekiston Respublikasidagi tegishli normativ hujjatlar, qonunlar va kodekslar asosida demak jarayonni tashkil qilishini ko'rishimiz mumkin. Aynan fuqarolar o'zlarining buzilishi mumkin bo'lgan huquqlari va buzilgan huquqlarni tiklash maqsadida sud idoralariga murojaat qilishlari mumkin. Har biriga alohida to'xtalib o'tishimiz ham mumkin. Qaysi ma'noda ularning bittasini yoritib berishga harakat qilamiz. Qaysi ma'noda bu sudlar faoliyati demak chuqurroq masala ekanligi va qaysi ma'noda uning alohida masala ekanligidan kelib chiqib izohlanadi. Konstitutsiyaviy sud bugungi kunda o'zining funksional vazifasi quyidagi demak tushunchalar bilan izohlanadi. Ya'ni qaysi ma'noda konstitutsiyaviy sudning asosiy vazifasi O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi normalariga sharh berish vazifasini bajaradi. Bu normalarga sharh berish quyidagi tartibda amalga oshirilishi mumkin. Deylik, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasining birorta bir moddasi, ya'ni konstitutsiyamizning 41 moddasida ta'lim olish huquqi haqida ma'lumotlar keltirilgan. Ya'ni har kim ta'lim olish huquqiga ega, bepul ta'lim davlat tomonidan kafolatlanadi degan qoida bor. Demak, bu narsa umumiy mazmun sifatida qaralyapti. Qaysi ma'noda demak, bu narsani konstitutsiyaviy sud shunday sharhlaydiki, qaysi ma'noda
ta'lim olish huquqiga kimlar ega, necha yoshdan ta'lim olinishi, davlat ta'limining qaysi shakllari pullik yoki pullik emasligi haqida ma'lumotlarni aynan Konstitutsiyaviy sud tomonidan berilgan sharh orqali bilishimiz mumkin bo'ladi. Nima uchunki bu narsa Konstitutsiyamizning aynan shu 41 moddasida aynan shu ma'lumotlar keltirilmagan. Nima uchunki bu narsa Konstitutsiyaviy sud tomonidan tahlil qilinishligini ko'rishimiz mumkin. Boshqa sud organlari ham demak faoliyat yo'nalishi bo'yicha belgilangan tartibda o'z faoliyatiga ega bo'lib hisoblanadi. Oliy sudning vazifasi ham bu faoliyat qismida o'zining tarmoq yo'nalishlari bo'yicha sudlar tomonidan chiqarilgan hukm va tomonlarning bu hukmdan norozilik kayfiyati bo'lganda undan yuqori turuvchi sud organi oliy sudga yoki masalan viloyat, tuman, shahar sudlari miqyosida bo'lgan holatlarda esa oliy sud tartibda ko'rib chiqilishligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni chiqarilgan sud hukmi fuqaroga demak qanoatlantirish hosil qilmaydigan bo'lsa, 10 kun muddat ichida apellyatsiya berishi mumkin. Va o'sha 10 kunlik apellyatsiya muddatida demak chiqarilgan qaror qayta o'rganib chiqiladi va demak sud hukmi yoki masalan belgilangan tartibda qaysi modda, qaysi norma asosida belgilangan jazo haqida tushuntirish ishlari amalga oshiriladi. Tarmoq sudlari ham xuddi shunday funksional vazifalarga ega va bu funksional vazifalar tegishli kodekslar va ulardagi belgilangan moddalar asosida tartibga solinishligini ko'rishimiz mumkin. Aynan mana shu demak davlat hokimiyatining bo'linish prinsipi O'zbekistonda mustaqillikni qo'lga kiritganimiz dastlabki yillardan boshlab demokratiyaning asosiy prinsipi sifatida maydonga chiqa boshladi. Bugungi kunda demak bundan tashqari rasmiy davlat hokimiyati bo'linish prinsipi belgilanibdi. Bu qonun chiqaruvchi Oliy Majlis, ijro etuvchi Vazirlar Mahkamasi, nazorat qiluvchi sud va norasmiy hokimiyat sifatida ham, ya'ni bo'linish prinsipidan farqli ravishda norasmiy nazorat qiluvchi funksiyani bajaruvchi norasmiy davlat hukumati ham mavjud. Bu qaysi ma'noda ommaviy axborot vositalari hisoblanadi. Ommaviy axborot vositalarini ham norasmiy davlat hokimiyati sifatida e'tirof etishimizga sabab jurnalistlar, blogerlar yoki masalan boshqa demak faoliyat bilan shug'ullanuvchi shu soha vakillari joylardagi mavjud muammolarning aniqlanishi va jurnalistik tekshiruvlarni amalga oshirayotganligini ko'rishimiz mumkin. Va ularga berilgan shu qonun doirasidagi vakolatlar muammolarning joyida bartaraf etilishi va muammolarga yechim sifatida demak tashkil qilinayotgan tadbirlar orqali ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu narsa ularni qaysi ma'noda ommaviy axborot vositalarini ham norasmiy davlat hokimiyati sifatida alohida ahamiyat kasb etishligini belgilab beradi. Uchinchi rejamiz bu siyosiy partiyalar faoliyati hisoblanadi. Ya'ni O'zbekiston Respublikasida siyosiy partiyalarning faoliyati bugungi kunda siyosiy partiyalar to'g'risidagi qonunga muvofiq tartibga solinadi va O'zbekiston mustaqillikning dastlabki yillaridan boshlab ko'p partiyaviylikni maqsad qilgan holatda partiyalar tuzilmasini rivojlantirish va shakllantirishga asosiy e'tibor qarata boshladi. Birinchi demak tashkil qilingan siyosiy partiya O'zbekistonda 1991 yildan boshlab o'z faoliyatini boshladi va bu Xalq demokratik partiyasi hisoblanadi. Aynan partiyaning tashkil qilinishiga birinchi asosiy masala kamida 20 mingta demak tarafdor, ya'ni yoki bo'lmasam uni manfaatlar uchun xizmat qiladigan shaxslar bo'lsagina u partiya sifatida ro'yxatga olinadi. Albatta o'zining dasturi, yo'nalishi, faoliyat mezonlari qonun doirasida belgilangan bo'lishi lozim. Ana endi partiyalarga cheklovlar ham mavjud. Qaysi ma'noda partiyalar tashkil qilinishiga cheklov deyilganda aynan diniy mazmundagi terroristik harakatlarni demak tarafdorlari bo'lgan yoki bo'lmasam turli xil genosid yoki bo'lmasam ayirmachilik yoki bo'lmasam qaysi ma'noda faoliyati yo'nalishi bo'yicha qonun doirasiga javob bermaydigan siyosiy partiyalar davlat ro'yxatiga olinmaydi va ularning faoliyatiga cheklovlar qo'yilgan. O'zbekistonda demak siyosiy partiyalarning tashkil qilinishi eng muhim xususiyat hisoblanadi. Nima uchunki davlat boshqaruv organlarida saylanadigan tuzilmalarning asosiy figurasi bu siyosiy partiyalardan ko'rsatilgan nomzodlar hisoblanadi. Yuqorida sanab o'tgan demak prezident lavozimiga ham, Oliy Majlisning demak qonunchilik palatasi demak vakolatli deputatlarga ham aynan siyosiy partiyalar o'zining nomzodlarini ko'rsatishligini ko'rishimiz mumkin. Har bir partiya o'zining dasturi va faoliyat yo'nalishi maqsadidan kelib chiqib, eng muhim xususiyat kasb etadigan yo'nalishlarni belgilab oladi. Xalq demokratik partiyasi demak dastlab tashkil qilingan, keyinchalik esa quyidagi demak davlat demak siyosiy partiyalarimiz ro'yxatdan o'tkazilgan. Siyosiy partiyaning keyingisi bu O'zbekiston Respublikasi 1995 yildan boshlab o'z faoliyatini belgilab berdi. Ya'ni bu O'zbekistonda Milliy tiklanish demokratik partiyasi o'z faoliyatida maqsadlar va yo'nalishlar bo'yicha faoliyatini demak belgilab oldi.
Keyingisi ise bu, aynı şu yılın özünde 1995 yılında Adolat Sosyal Demokratik Partiyası ham davlat ro'yxatiga olindi. Keyingi o'rinlarda ise tadbirkorlik faoliyati, ishbilarmonlik ve biznes sohasi vakillarini o'zida jamlagan tadbirkorlar ve ishbilarmonlar, demek ki Liberal Demokratik Partiyası ise 2003 yılında o'z faoliyatini boshlaganligini ko'rishimiz mumkin. Va nihoyat oxirgi, demak 5-chi siyosiy davlat tuzilmasi, ya'ni siyosiy partiyasi bu O'zbekistonda Ekolog Demokratik Partiya hisoblanadi va 2019 yılda u davlat ro'yxatidan o'tkazilganligini ko'rishimiz mumkin. Aynan mana shu yuqorida sanab o'tgan, demak, siyosiy partiyalarimiz o'zining yo'nalishi, maqsadi, faoliyati va belgilab qo'yilgan talablari doirasida o'zining, demak, tarafdorlari, biz bu yuqorida aytib o'tdik, qasmoda siyosiy partiya tashkil etilishi uchun kamida 20 mingdan so'ng o'sha partiyaning manfaati uchun xizmat qiladigan va uni qo'llab-quvvatlaydigan shaxslar tomonidan, demak, imzo yordamida tashkil qilinishi lozim. Bu narsani, demak, shunday izohlashimiz kerakki, demak, 20 mingdan so'ng unga tarafdor bo'ldi va uning 20 mingdan so'ng davlat hokimiyatiga chiqishi uchun va ularni orasidan qaysi tomonda ajralib chiqishi uchun poydevor vazifasini bajarishi kerak. Siyosiy partiyalarning, demak, faoliyati aynan nodavlat notijorat tashkilot sifatida faoliyati ro'yxatga olinadi. Bu, demak, nodavlat notijorat tashkilot sifatida ro'yxatga olingandan so'ng u daromad topishni maqsad qilmaydi, balki davlat hokimiyatini qo'lga kiritish uchun kurashni amalga oshiradi. Bu davlat hokimiyatini qo'lga kiritish kurashi qaysi ma'noda siyosiy partiyalar tomonidan ko'rsatilgan nomzodlar davlatning boshqaruv organlarida ko'pchilik o'rinni egallashi va qaysi ma'noda shu ko'pchilik o'rinni egallagan deputatlar faoliyati o'zining tarafdorlari uchun qonunlar va boshqa normativ hujjatlarda yengilliklar yoki masalan qandaydir imtiyozlar holatida qonun ko'rinishda chiqarilayotgan, demak, hujjatlar orqali ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Umumiy ma'noda mana shu, demak, 3 ta rejamiz bo'yicha berib borilgan ma'lumotlarimiz ular bir-biriga bog'liq va aloqador holatlar hisoblanadi. O'zbekiston Respublikasida, demak, davlat boshqaruv tuzilmalarining shakllanishi aynan mana shu 3 ta rejaga bog'liq holatda ochib berildi. Qaysi ma'noda bu rejalarning umumiy ma'no mazmuni yakuniy xulosalar sifatida e'tirof etishimiz kerakki, 1-chi rejamizda biz ma'lumotlarni o'rgandik, davlat rahbari, ya'ni prezident lavozimi, unga belgilangan, demak, talablar, qaysi ma'noda buni takrorlashimiz mumkin bo'lgan xususiyati 35 yoshdan kichik bo'lmasligi, davlat tilini mukammal bilishi, kamida saylovga qadar shu hududda 10 yil yashashi va O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'lishligi qonun doirasida talablar belgilab qo'yilgan. 2-chi rejamizdagi umumiy xususiyatlar shundan iboratki, davlat hokimiyatining bo'linish prinsipi haqida ma'lumot keltirildi. Ya'ni davlat hokimiyati bo'linishi O'zbekistonda yuqorida aytilgandek, konstitutsiyamizning 11-chi moddasida belgilab berilgan. Bu konstitutsiyamizning 11-chi moddasi talab darajasida, ya'ni davlatda qonun chiqaruvchi organ, ijro etuvchi, ya'ni va sud organlaridan iborat ekanligi qoida sifatida keltirilgan. 3-chi rejamizda esa siyosiy, demak, jarayonlarda ishtirok etish mumkin bo'lgan, demak, faoliyat belgilab qo'lingan siyosiy partiyalar faoliyati hisoblanadi. Har, demak, 3-chi rejamizdagi ma'lumotlar ham ushbu, demak, mavzuyimizni ochib berish uchun xizmat qilib beradi deb o'ylaymiz. Demak, bugungi mavzuyimiz mana shu tushunchalar tahlilidan iborat va bugungi mavzuyimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.